o'n birinchi ma'ruza jvasrp tilida boshqaruv operatorlari reja if operatori shart operatori switch operatori variant operatori for while operatori do while va for in operatorlari bilan bugun tanishib o'tamiz shartli operatorlar dasturning u yoki bu shart asosida bajarilishini ta'minlaydi shart rost yoki yolg'on qiymat qaytaradi if operatori sinteks if b s ls s bir demak qavs ichida de b shart keladi b ni o'rnida ifoda shart mantiqiy ifoda keladi agar b mantiqiy ifoda rost bo'lsa s operatori bajariladi aks holda s bir operatori bajariladi misol son besh o'zgaruvchi e'lon qilindi demak agar olunsa, kaldı, bose, u ikkiga bo'linsa qoldiq nolga teng bo'lsa bu holda juft aks holda holdato murakkab ichmiy joylashgan if operatoriga misol ko'ramiz demak if shart agar e, bu shartga taalluqli bo'lgan operatorlar ifodalar ko'p bo'ladigan bo'lsa qavus ichida beramiz aks holda yana shart keladi va bu ichmiy joylashib ketishi mumkin va oxirgi variant uchun els tashiymiz elsda demak oxirgi e, holat uchun el bilan ishlab ketiladi buni boshqa dasturlash tillarida ko'rgansizlar shu ma'noda buni ko'proq qarab o'tirishda ma'no ko'rmayapman tanlov operatori switchkas yoki boshqacha tilda aytganda variant operator deb ko'p aytiladi bu operatorlar bir necha javob variantlaridan birini tanlash imkonini beradi demak kiruvchi qiymat xga ko'ra variant x qabul qilishi mumkin bo'lgan variantlar hammasi ko'rib chiqiladi Case, bir qaysi birinchi variantga ikkinchi variantga uchinchi variantga va hokazo bo'lishi mumkin bu yerda shuni e'tiborga olib qo'yish kerakki keysdan har bitta nima deydi shartimiz uchun ifodamiz uchun birik qo'yishimiz kerak shuning uchunki bu birinchi variant ishlagan holatda ikkinchi variantga o'tib ketmasligi uchun qaysidir holatda bir ikkiga tushsa demak bu keys switch operatordan chiqib ketadi variant operatorga yakunlangan hisoblanadi undan tashqari kiruvchi qiymat x bu yerda ko'rsatilgan variantlardan bittasiga ham mos kelmasa unda default variant ishlab ketadi пом bu mana buyerda xuddi shu to'g'risida ma'lumot berildi mana misol ko'ramiz hafta kuni tartib nomeriga ko'ra kunni aniqlash dasturi demak kun tartib nomeri demak bizada yetti kun bo'ladigan bo'lsa shu yetti kunga nisbatan demak kunni nomlari yozib chiqildi aks holda demak pamolchani понdefo uchun demak u kirgan son ya'ni mana a bu kiritilgan qiymat kun qabul qilyapti prompt operator orqali u sonni kiritamiz va uni butun sonda qabul qilib pars o'tkazib oladi o'ziga va agarda qiymatimiz e, boshqa son bo'lsa ya'ni birdan yettigacha bo'lgan sonlarda farqli bo'ladigan bo'lsa u holda bu kiritish xatosini beradi va o'sha holatda mana haftani kuni tartib nomerini beramiz va bular hammasi st o'zgaruvchida saqlanyapti mana st o'zgaruvchisi chiqarib o'zgarc endi bu e, javascript faylni chaqirish uchun demak skript bo'limida ta textjai source bilan switch js faylni ko'rsatib ko'rsatiordiqaysiki bu fayl switch js alohida faylda saqlanib turibdi takrorlanish operatorlari takrorlanish jarayonlari bir necha marta qaytariluvchi bloklar hisoblanadi takrorlanish jarayonlari muayyan shart berilishiga qarab to'xtatiladi javascript dasturlar dasturchilarga takrorlanish jarayonlarini bir necha turlarini taklif qiladi for operator u kodning muayyan fragmentini ma'lum marta bajarilishini qo'llaydi buning uchun kodning mazkur fragmenti necha marta bajarilganini hisoblovchi butun son takrorlanish hisoblagichi deb ataluvchi o'zgaruvchiga joylashtiriladi kodning takrorlanishida beriluvchi blok esa takrorlanish tanasi hisoblanadi buni boshqa dasturlash tillarda цикл со счетчиком deydi ya'ni hisoblovchi sikl tana deyiladi takrorlanish jarayoni demak insializatsiya qilishimiz kerak siklni biza bu holatda avvaldan bilamiz takrorlanish jarayoni necha marta aniq qaytariladi va takrorlanish tanasi misol demak insializatsiya bloki keldi va ichida tanasida ikkita amal bajarilishi kerak ani qiymati uchga ko'p ko'tarilishi kerak har doim va b demak i kvadrat plyus aga birga qo'shilishi kerak ya'ni ini qiymati birdan o'n birgacha ishlashi kerak o'i biza oldindan bilamizki bu sikl demak o'n marta bajariladi duwile operatori duil takrorlanish operatori for takrorlanishiga ko'p jihatdan o'xshash biroq unda hisoblagich qo'llanilmaydi toki shart haqiqiy bo'lib qolar ekan dual takrorlanish bajarilaveradi bunday shart takrorlanish tanasi bajarilishidan oldin emas balki u bajarilgandan keyin tekshiriladi shu bois hatto shart avval boshdan soxta bo'lgan taqdirda ham duvay takrorlanish hech bo'lmasa bir marta bajariladi buni boshqa sharti keyin berilgan qaytarilish operatori deyishimiz mumkin mana sintaksisiga e'tibor beradigan bo'lsangiz demak shart birinchi sikl tanasi keladi va shartimiz keyin tekshiriladi aytmoqchiki agargi mana bu berilgan shartimizni yolg'on bo'lgan taqdirda ham sikl tanasi tamas, kamida bir marta bajariladi yuqorida ko'rib o'tilgan misolda ajratilgan shartlarni berilishi tekshiriladi wie takrorlanish operatori duvay takrorlanish operatoriga o'xshaydi ammo shart takrorlanish tanasi bajarilishidan oldin tekshiriladi shu bois agar u avval boshidan soxta bo'lsa takrorlanish biror marta ham bajarilmaydi xuddi shu narsa demak birinchi shart tekshirib oladi agar shartimiz rost bo'lsa demak sikl tanasiga kiradi aks holda shartimiz nima qiladi bajarilmaydi bric va continue operatorlar ba'zan takrorlanishning bajarilishini to'xtatish talab etiladi buning uchun javascript dasturchilarga brik va continur operatorlari taklif qiladi brik operator takrorlanishning bajarilishini to'xtatish va undan keyingi ifodaga o'tish imkonini beradi e'tibor bering demak ani qiymati yuzdan kichkina bo'lganda sikl ishlash kerak lekin sikl tanasida agar anolda, kattı bu, kattı bu, kattı bu, yani, a ano ellikdan katta bo'lib ketib qolsa bri kalit so'zi tushdi bu degani a soni borgan sari oshib boraveradi borgan sari oshib boraveradi va qachondir u ellikdan oshadi shu ellikdan oshganda bu bir ikki qilib sikl tanasidan chiqib ketishi kerak bu degani dastur tugadi emas dasturdan keyin sikldan tashqarida yana qaysidir amallar bajarilishi kerak bo'lsa ana o'shanga holatga o'tib ketadi bu misolda o'zgaruvchini qiymati ellikdan oshsa takrorlanishlar bajarilishi tamomlanadi davom etamiz kontuner operatorga misol demak bu bir vaqtda ham to'xtatib va keyin davom etib ketishni ta'minlab beradi siklni ichidan chiqib ketmagan holatda demak misol ko'ramiz noldan noldan boshlaymiz o'ndan kichkina bo'lsin bir qadam bilan yursin siklda demak uchga teng bo'lib qolsa uchga teng bo'lib qolsa qat'iy teng bo'lib qolsa davom ettirgan demak e'tibor beringlar uchga borganda u chiqarmadi chiqarmadi lekin u sikldan chiqib ketgani yo'q sikl to'rt besh olti yetti sakkiz to'qqiz bilan davom etib ketyapti üçün, uchinchi uchun chiqarish operatori bajarilmadi mana bu be, keyingi holat bajarilmadi lekin keyingi holatlar uchun davom etib ketdi shunday e'tiborga olib qo'yishimiz kerakki kontinuu operatori for wile duwile operatorlari bilan ishlashda o'ziga xos xususiyatga ega bo'ladi bu hamma operatorlarda bir xil ishlaydi degani emas bularni praktikada ko'rib o'tamiz for in operatori operator, operator sintaksisi for o'zgaruvchi in obyekt ya'ni instruksiya va tuga ya'ni e, for in operatorini qulay tomoni shundaki bu to'plamlar bilan ishlashda misol e, massiv yoki obyektlar bilan ishlashda juda qulay ko'rinishga keladi ke ke aytaylik mana misol massiv berildi massivni summa elementlar summasini aniqlamoqchimiz demak qanaqadir a elementi r massivida joylashsin ya'ni har bir massivni har bir elementini hozir a deb ko'ramiz va s ga yig'amiz s teng s plus a instruksiyasi berildi agar s qiymatini konsul lo bilan chiqaradigan bo'lsak qiymatimiz o'n beshga teng bo'ladi manimcha bu unaqa qiyinchilik tug'dirishi kerak emas xuddi shunaqa qilib задания e, bo'ladi sizlarga o'zinlarga demak e, darsimiz yakunida bu misollarni hammasini bajarib ko'rish kerak o'zinglarda ishlatinglar har bittasi uchun e, va topshiriq shunaqa bo'ladiki e, bularni nazariyasini yaxshilab o'rganib keltirilgan kodlarni hammasini kiritib natija olib qo'shimchasiga oreyli издательствоsini javascript kitobidan foydalanyapmiz instruksiya oltinchi bobini bir qarab chiqishinglar kerak bo'ladi oltinchi bobi to'qson to'qqizinchi betdan boshladi larni o'qib chiqishinglar kerak bo'ladi keyingi darsda obyekt va massivlarni o'rganamiz darsimiz shuning bilan darsimizga yakun yasaymiz salomat bo'linglar